alloh taolo aytdi kim iymon keltirib alloh taoloni va'dasiga haq deb ishonib hayot kechiradigan bo'lsa alloh taolo albatta unga bergan va'dalar bor masalan shukur qilsanglar men ne'matimni ziyoda qilib beraman dedi alloh taolo beradi albatta alloh taolo mo'minlarga bergan va'dasi haq va'dasini alloh taolo tasdiqlaydi alloh taoloni bergan va'dasi zarra qadar ortga ham surilmaydi zarra qadar kamaytirilmaydi ham qandoq va'da bergan bo'lsa xuddi shundoq tasdiqlanib amalga oshadi shukur qilgan insonga albatta alloh taolo ne'matini ko'paytirib ziyoda qilib beradi sabr qilgan insonga Ta alloh taolo sabriga yarasha gunohlarni mag'firat qiladi gunohlarni kafforat qiladi nimaiki va'da bergan bo'lsa masalan sadaqa bersanglar alloh taolo o'rnini to'ldiraman dedi va'dasini alloh taolo tasdiq etadi albatta amalga oshiradi ba'zi bir va'dalar bizni ko'zimizga zohirda amalga oshmayotgan bo'lib bu ko'rinadigan bo'lsa demak biz o'sha va'dani amalga oshishiga yetarli bo'lgan harakatni qilmagan kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lamiz yoki boshqa ilohiy hikmat bo'ladi lekin alloh taoloni va'dasi hech qachon kechikmaydi hech qachon alloh taoloni va'dasi o'zgarmaydi chunki alloh taolo aytadiki agar sizlar alloh taologa shukr keltirsanglar iymon keltirib iymon bilan hayot kechirsanglar ta alloh taolo sizlarni azoblab nima qiladi sizlar Alloh taologa iymon keltirib tursanglar Alloh taolo aytganidek itoat qilib ibodat qilib hayot kechirsanglar nima qiladi alloh taolo bandasiga mehribon bo'lgan zot nima uchun azob beradi Alloh taolo alloh taoloni azobiga bir narsa o'sha bandani osiyligi gumrohligi unda ham alloh taolo azobini tezlatmaydi alloh taolo azobini kechiktiruvchi bandasini tavbasini tavba qilishiga muhlat beruvchi zot